Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma dasturi studiyada Munir Qurolbayeva. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligi katta majlislar zalida o'tkazilgan yig'ilishda deputatlar faoliyatida dolzarb 10 kunlik loyihasi haqida so'z yuritildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligi katta majlislar zalida yig'ilish o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining Agrar suv xo'jaligi va tabiatni muhofaza qilish masalalari qo'mitasi raisi Dusenbay Utambetov, tumandan saylangan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi hamda xalq deputatlari tuman kengashi deputatlari va 5 ta siyosiy partiyalar rahbarlari ishtirok etishdi. Yig'ilish davomida O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengesi raisining birinchi o'rinbosari, apparat rahbari Rafat Utemisov so'zga chiqib, Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha deputatlarning dolzarb 10 kunlik aksiyasini tashkil qilish bo'yicha yig'ilish ishtirokchilarini tanishtirib o'tdi. Xususan, ushbu loyiha doirasida deputatlar belgilangan grafik asosida siyosiy partiyalar rahbarlari bilan kelishgan holda o'zlari saylangan hududda saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazishi, shuningdek, aholi bilan birgalikda hududdagi obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlarida va yashil makon umummilliy loyihalari doirasida mevali va manzarali daraxtlarni ekishda o'z hissalarini qo'shishlari belgilangan. Tumanda deputatlar tomonidan bir qator ishlar olib borilmoqda, ammo ko'pchilik deputatlarning faoliyati ko'rinmay qolmoqda. Shu boisdan ham yig'ilishda deputatlarning xalq bilan uchrashuvlarida ommaviy axborot vositasi vakillari va blogerlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish masalasiga ham alohida to'xtalib o'tildi. Navbatdagi lavhamiz To'rtko'l tumani Do'stlik mahalla yoshlar yetakchisi Murodjon Bobojonovning bir kunlik ish faoliyatidan tayyorlandi. Bugungi kunda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirishda o'z hissasini qo'shayotgan insonlardan biri To'rtko'l tumani Do'stlik mahalla yoshlar yetakchisi Murodjon Bobojonovdir. Uning bir kunlik ish faoliyati bilan tanishdik. Kundalik ish reja asosida ishlar davom ettirildi. Har bir xonadondagi yoshlar bilan suhbatlashgan holda yoshlar balansi shakllantirildi. Ushbu mahallada 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 1156 nafarni tashkil etadi. Shulardan 806 nafari doimiy, 176 nafari mavsumiy ishlar bilan band, 174 nafari esa ishsiz yoshlardir. Murodjon Bobojonov tomonidan yoshlarga motivatsiya berish maqsadida tuman markazidagi o'zida 20dan ortiq yo'nalishlarni jamlagan kasb-hunarga o'qitish markaziga sayohat tashkil qilindi. Shundan so'ng mahalla hududida joylashgan 45-chi maktab va atrofidagi sport maydonchalarida 5ta muhim tashabbusning 2-chi tashabbusiga asoslanib sport o'yinlari va milliy o'yinlar katta musobaqa shaklida o'tkazildi. Sportning futbol, voleybol, stol tennis, shaxmat, shashka, karate va boks, arqon tortish, tosh ko'tarish milliy o'yinlardan chillak, langa, chirta turlari bo'yicha musobaqalar tashkil qilindi. Men Do'stlik mahalla yoshlar yetakchisi Bobojonov Murodjon bo'laman. Men bugungi kundagi ish faoliyatim juda jadal va qizg'in tarzda ketyapti. Ertalabdan turib, sport sog'liq garovi shiori ostida yurgan yoshlar bilan ertalabki badan tarbiya ishlarini qilib, ishxonamga borib, kundalik ish rejam asosida ish faoliyatimni boshlayman. Ish faoliyatimda har bir xonadan yurib, har bir yosh bilan yaqindan suhbatlashib, yoshlar branshini shakllantiryapman. Shu kungacha qilingan ishlar 13ta yo'nalish asosida, 3ta yoshimizni 1+1 loyihasi asosida ustozga biriktirdik. 3ta yoshimizni kasb-hunarga o'qitdik. 2ta yoshni abituriyent o'quv markazlarida o'qishiga amaliy yordamlar ko'rsatildi. Qishloq xo'jaligida foydalanib o'z bandligini ta'minlash istagi bo'lgan 2ta yoshimizga yer olishda amaliy yordamlar ko'rsatildi. 5ta yoshimizni ish bilan bandligini ta'minlandi. Va yana shuni aytishim kerakki, murabbiylar bilan birgalikda boks to'garagi tashkil qilindi. Bu to'garakda hozirgi kunning o'zida 26 nafar yoshni o'z qamroviga olgan, yoshlarga motivatsiya berish maqsadida biznes sayohat tashkil qildim. Bu sayohatda tumanimiz markazida joylashgan, o'zida 20dan ortiq yo'nalishni qamrab olgan kasb-hunarga o'qitish markaziga biznes sayohat tashkil qildim. Bugungi kundagi eng katta maqsadim Do'stlik mahallasida har bir yoshni bandligini ta'minlash, bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish, jinoyatchilik va zo'ravonlikni oldini olish va yana shu yaqin 2-3 yil ichida kamida 2000ta yoshni o'z davramga qamrab olishdan iborat bo'ladi. Ushbu musobaqalarni tashkillashtirishdan maqsad esa yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, sportga qiziqishini orttirish va milliyligimizni davom ettirishdan iborat.
İş quroling soz bo'lsa, mehnat mashaqqating oz bo'lar deydi donolar. Albatta, har bir ishning o'ziga yarasha sir-asrorlar bo'ladi. Zamonaviy texnikalar mana shu ishlarimizni osonlashtiradigan asosiy vositalardandir. 8-mart Xalqaro Xotin-qizlar kuni bayrami munosabati bilan Beruniy tumani hokimi Atabek Saparbayev, sektor rahbarlari hamda Yoshlar ishlari agentligi tomonidan yoshlar daftarida turgan 26 nafar tikuvchilik bilan shug'ullanib, o'zini o'zi band qiladigan ayol-qizlarimizga tikuv mashinalari topshirildi. Endilikda yana bir guruh yoshlarimiz o'zining sevimli hunarini davom ettirib, chevarchilik bilan ro'zg'orni tebratish, bozorbop mahsulotlarni tayyorlash uchun imkoniyat yaratildi. Hazarasp tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan birmuncha yengilroq jazo qo'llanildi. Jazo muqarrarligini ta'minlash, mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlari bo'yicha Tuproqqal'a tumani sudi bilan hamkorlikda sayyor sud yig'ilishi o'tkazildi. Sud jarayonida Hazarasp tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida turib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan ta'qiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan 11 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan birmuncha yengilroq jazo qo'llanilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan ular tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda jazodan ozod qilindilar. Aksincha, Tuproqqal'a tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhida jazolarni o'tashdan qasddan bo'yin tovlab kelayotgan, sud tomonidan tayinlangan ta'qiq va cheklovni buzgan, ozodlikni cheklash jazosini mensimasdan yurgan 3 nafar nazorat ostidagi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 48-moddasiga asosan o'talmay qolgan jazosi ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Tuproqqal'a tumani sudi tomonidan Hazarasp tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi va hamda Tuproqqal'a tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazarda ostida jazo o'tayotgan 14 nafar shaxslarga nisbatan birmuncha yengillik jazolar qo'llanildi. Jumladan Tuproqqal'a tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazarda ostida turgan 3 nafar shaxslarga sud tomonidan taqiqlangan cheklov va taqiqlarni buzganliklari, jazodan bo'yin tovlagan ekanliklari uchun 3 nafarini ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Undan tashqari Hazarasp tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazorat ostida turgan 11 nafar shaxslarni jazolari birmuncha yengilroq jazoga almashtirildi. Ular jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar. O'tkazilayotgan sayyor sudlar mahkumlar ongida qonunga itoatkor xulq atvorni, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalari va an'analarga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 29-sonli umumta'lim maktabida umumiy o'rta ta'lim maktablarida milliy dasturlarni amaliyotga tatbiq etish mavzusida seminar tashkil etildi. Keyingi yillarda muhtaram prezidentimiz tomonidan barcha sohalar qatori xalq ta'limi sohasiga ham katta e'tibor qaratilib, maktab va o'qituvchi nufuzini oshirish, o'quvchilarga zamonaviy va sifatli ta'lim berish tizimini yaratish bo'yicha keng qamrovli islohotlar amalga oshirilmoqda. Soha vakillarining obro'-e'tibori va nufuzini oshirish maqsadida moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatishning barcha choralari ko'rilmoqda. Bugungi umumiy o'rta ta'lim maktablarida milliy dasturni amaliyotga tatbiq etish deb nomlangan seminarimizni ochiq deb e'lon qilaman. To'rtko'l tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 29-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida umumiy o'rta ta'lim maktablarida milliy dasturni amaliyotga tatbiq etish mavzusida seminar bo'lib o'tdi. Bugungi seminarimiz juda qiziqarli va ko'tarinki ruhda o'tyapti. Yangi avlod darsliklari bo'lmish, ya'ni milliy o'quv dasturi bilan o'qituvchilarimiz yaqindan tanishyaptilar. Buning afzallik tomonlari o'qituvchi kitobi hamda o'quvchilar uchun mashq daftarlari ishlangan. Ular hamkorlikda birga ish olib boradilar. Bu ko'pincha o'qituvchi va o'quvchi uchun juda qulaylik yaratadi. Seminarda tumandagi barcha boshlang'ich sinf o'qituvchilari, texnologiya va rus tili fan o'qituvchilari ishtirok etdi. Joriy yilning 13-15 yanvar kunlari Toshkent shahrining Bo'stonliq tumanida milliy o'quv dasturini amaliyotga tatbiq qilish bo'yicha maqsadli o'quv seminar bo'lib o'tgan edi. Nukus shahrida 23-24 fevral kunlari bo'lib o'tgan o'quv seminari mana bugun bizlarning 29 maktabda davom qilmoqda. Milliy o'quv dasturini amaliyotga tatbiq qilish bo'yicha o'tkazilayotgan seminarda maqsadimiz o'qituvchilarni milliy o'quv dasturi, ya'ni yangi avlod darsliklari bilan tanishtirishdan iborat. Amaldagi darsliklarimiz ko'pchiligi nazariy bilimga asoslangan bo'lsa, yangi avlod darsliklarimiz 50% amaliy, 50% nazariydan iborat. Demak, o'quvchilarimiz o'zlari o'qigan bilimlarini amalda ko'rsata oladilar.
Bugünkü ötkizilayotgan seminardan maksadımız ham o'qituvchilarni yangi avlod darsliklari bilan tanishtirishdan iborat. O'ylaymiz ki bu seminar o'qituvchilarimizga katta taassurot qoldiradi ve o'qituvchilarimiz o'z maktabda o'qituvchilarga borib ishlagan, ko'rgan bilimlarni tatbiq qilishadi degan umiddamiz. Mamlakatimizda ta'lim tarbiya tizimini takomillashtirishga bo'lgan yuksak e'tibor, ilm fan sohasi xodimlarining malakasini oshirib, ular tayyorlaydigan mutaxassislarning har tomonlama bilimli va qobiliyatli bo'lishini ta'minlab kelmoqda. Mana bugun biz milliy dastur bo'yicha maqsadli o'quv seminarini o'tkazmoqdamiz. Bu seminar o'qituvchilarimiz uchun juda ham qiziqarli o'tyapti. Hozirgi amaliy mashg'ulot olib borayotganligimiz sababli o'qituvchilarimiz juda ham qiziqarli tarzda o'tkazyaptilar. Ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirishning asosiy maqsadi esa yaqin kelajakda ilm fan sohasida yuqori natijalarga erishish uchun dastur amal bo'lib xizmat qiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi o'tkazildi. Bu haqda batafsil muxbirimiz Sapura Salayeva lavhasida. O'zbekiston Respublikasi prezidentining iqtidorli yoshlarni aniqlash va yuqori malakali kadrlarni tayyorlashning uzluksiz tizimini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2019-yil 3-maydagi PK 4306 sonli qarori, ta'lim tarbiya tizimini yanada takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2020-yil 6-noyabrdagi PK 4884 sonli qarori hamda O'zbekiston Respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2021-yil 19-maydagi PK 5117 sonli qarori. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xalq ta'lim vazirligining 2022-yil 17-fevraldagi 33 sonli buyrug'i hamda Beruniy tumani Xalq ta'lim bo'limining 2022-yil 28-fevraldagi buyruqlarining ijrosini ta'minlash maqsadida tumandagi 65 ixtisoslashtirilgan davlat umumiy o'rta ta'lim maktabida xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovining tuman bosqichi o'tkazildi. Hurmatli o'quvchilar, hammasi mana kelib keltirgan bayramlar bilan tabriklayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. O'qishlaringizda omad. Shu bugungi tadbirlar bir muvaffaqiyatli o'tib, birinchi o'rinlarni egallagaysizlar. Tanlovda 51 umumiy o'rta ta'lim maktablarining 7-9 sinf o'quvchilari qatnashdilar. Natijada 69 umumiy o'rta ta'lim maktabi 1 o'rinni, 35 ixtisoslashtirilgan davlat umum ta'lim maktabi 2 o'rinni hamda 52 umumiy o'rta ta'lim maktabi 3 o'rinni egalladilar. Birinchi o'rinni egallagan 69 umumiy o'rta ta'lim maktabi jamoasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Tanlov g'oliblari quyidagi miqdorda O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini bilan mukofotlanadi. Tuman bosqichida 1 o'rin 100 million so'm, 2 o'rin uchun 75 million so'm va 3 o'rin uchun 50 million so'm bilan mukofotlanadilar. Milliy gvardiya Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari va qo'riqlash boshqarmasi xodimlari tomonidan 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram gullari ulashildi. 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni butun dunyoda keng nishonlanishi jamiyatimizda ayollarning o'rni naqadar katta ekanligidan dalolat beradi. Ushbu sana munosabati bilan Milliy gvardiya Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilari hamda qo'riqlash boshqarmasi xodimlari tomonidan ham bir qancha bayram tadbirlari tashkillashtirildi. Bugun ayollar ayyomini har bir ayolga bir bora tabrik, ming bora qilgan Milliy gvardiya. Ushbu Milliy gvardiya ichki ishlar xodimlarini, prezidentimizga, Urganch dehqon bozor nomini chin dildan samimi bütün xalqimiz, bütün ayollar nomidan rahmat aytaman. Baxtimiz hamisha sog' bo'lsin. Milliy gvardiyamizning mansabi bundan ham o'ssin. El yurtimiz tinch omon bo'lsin. Albatta ayolni qancha ulug'lasak shuncha kam. Sababi shundaki, inson kamolatini ayollarsiz tasavvur qilish juda mushkul masala. Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlar tomonidan bayram kuni ham tinmasdan oila tashvishlari bilan yurgan onaxon hamda opa-singillarimizga taqdim etilgan gullar ularga bir olam quvonch baxsh etdi. 8-mart bilan hammangizni butun O'zbekiston yurtidagi barcha xotin-qizlarni tabriklayman. Milliy gvardiya xodimlariga ham rahmat minnatdorchiliklarimni bildirib qolaman. Barcha xotin-qizlarni, ustozlarim, ota-onalarimni, barcha-barchani chin qalbimdan, chin yurakdan tabriklayman. To'rtko'l tumanida bahorning tansiq va shifobaxsh taomi bo'lgan sumalak tayyorlandi. Mavzu haqida batafsil muxbirimiz lavhasida.
toza bo'lgan qishloqdagi mana yurtdoshlarimiz yaxshi niyatlar bilan mana dosh qozonlarda sumalaklar tayyorlashmoqda. Ushbu qishloqda ham mana turli millat vakillari yashab istiqomat qiladi. Hozir biz ayni damda mana qozoq og'aylarini suhbatga tortdik. Avvalambor bayram tilaklaringiz. Rahmat. Mine hurmatli toza bog'zab avli, mine bizlar osi qozoq millati similik qaynatib osi ayıl kızlar merekesine jinalıp otur ekemiz. Osı bütkün ağılımızın ayıl kızlarına şın jürekten kutuktaymız. Mıdamı osunda ağız birşilikte üstüp jüre vergeyimiz kudayım. Mıdamı Nauruz merekesinde de osunda bundan am jaksı tayırlanıp bunday osunda jaksı günlerde ışırasıp jüre vergeyimiz. Bayramdarınız kutlu olsun bəri apalar, sıngırder, tuğsıqan tuğandardın bərini osu ağılımızdağı. Bolsun, oğun bolsun, her yıl amanşılıkta olsun deyip jeti bergeyimiz kudayım. Sumalak sayılı her bir insanı cemağı şeklinde birleştirip doşkozanın aldığı çorlaydı. Navruzu alam hali kelip ulgurmasından allaqaçarlap her bir hududda sumalak tayyorlanıp dasturxonun nazimatiga aylanadı. Tabii ki her yılı Navruz gelişinden aldın sumalak tayyorlanadı. Torkul tumanida yaxşı niyatlar ile yaşı uluq anaxonu otaxonlardan tortib yaşı küçük kızlargacha sumalak tayyorlaşmoqda. Bizning sumalakimizni dong'i taralsın, bayram bayramdek bolsun deyip qo'shiqlar davomiyligida yosh qizlar milliy kiyimlar kiyib yaxshi kayfiyat bilan boshlariga gulchambar taqib raqslar ijro etishmoqda. Onaxon va otaxonlar ham yuzlarida tabassum bilan davrani keng olib, milliyligimiz faxrimiz deya sumalak saylida o'zlarining milliy liboslarini kiyib o'yin kulgularini yanada boyitishmoqda. Aholini birdamligini, ahilligini yanada oshirish maqsadida hamjihatlikda o'tkazilgan ushbu sumalak sayli ko'tarinki kayfiyatda o'tkazildi. To'rtko'l tumanidagi 30-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham muqaddasan ayol deb nomlangan tadbir tashkil etildi. Unda Navoiy va G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini faol ayol qizlari ishtirok etdi. Mavzu haqida batafsil navbatdagi lavhamizda. O'lkamizga bahor fasli kirib kelishi bilan respublikamiz bo'ylab bahor bayramlaridan biri bo'lmoq. 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni keng tarzda nishonlanadi. Jumladan To'rtko'l tumanidagi 30-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham muqaddas ayol deb nomlangan katta tadbir tashkil etildi. Bo'lib o'tgan tadbirga Navoiy va G'alla mahalla fuqarolar yig'ini faol ayol qizlari ham tashrif buyurib, maktab o'quvchilarining bayramga atalgan sovg'alarini qabul qilib oldilar. Hech bir bayram o'yin kulgu xursandchiliksiz o'tmaydi. Tadbir davomida jajji qizaloqlar o'zlarining betakror raqslari bilan sahnaning ko'rkiga ko'rki qo'shishdi. Tadbir ana shunday yuqori kayfiyatda davom etdi. Unda To'rtko'l tumani Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev ham ishtirok etdi. Bayram tadbiri yakunida bir guruh faol ayol-qizlar Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi hamda Mahalla xayriya jamoat fondi To'rtko'l tuman bo'linmasi tomonidan esdalik sovg'alari va tashakkurnomalar bilan taqdirlandilar. O'quvchilar tomonidan taqdim etilgan gullar va raqslar mehmonlarga o'zgacha bahoriy kayfiyatni ulashdi desak yanglishmagan bo'lamiz. Tadbir mehmonlarning yuqori kayfiyati bilan yakunlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi 2-sonli kasb-hunar maktabida Yangi O'zbekiston yangicha dunyoqarash shiorasida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Beruniy tumanidagi 2-sonli kasb-hunar maktabida Yangi O'zbekiston yangicha dunyoqarash shiorasida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbirni 2-sonli kasb-hunar maktabi direktori Shukurullayev Qudratbek Quranbayevich ochib berdi. Shundan so'ng tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar bilan tanishtirib o'tdi.
Kechada tuman kengashi deputati, tuman targ'ibot guruhi rahbari Yo'ldoshova Rahima Haytbayevna, Ma'naviyat va ma'rifat Respublika Markazi tuman bo'linmasi bosh mutaxassisi ishtirok qildilar. Tadbirda so'zga chiqqan mehmonlar ustozlarni va o'quvchilarni kirib kelayotgan bahor bayrami bilan qutlab, o'qish va ishlarida muvaffaqiyatlar tiladilar. Tadbirda kasb-hunar maktabida tahsil olayotgan faol o'quvchilar tomonidan 3ta shart asosida tayyorlangan sahna ko'rinishlari namoyish qilindi. O'quvchi yoshlar tomonidan tayyorlangan buyuk allomalarimiz hayoti aks etgan uyg'onish davri, ikkita renessans davri to'g'risida hamda bugungi kundagi yoshlarimiz erishayotgan yutuqlar, ayrim yoshlar tomonidan internetdan bilib-bilmasdan noto'g'ri foydalanishlari oqibatida salbiy holatlar sodir qilishlari, voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida erta turmush holatlari sodir bo'lishi holatlari aks etgan sahna ko'rinishlari barchada katta taassurot qoldirdi. Bu kechaning tashkil qilinishidan asosiy maqsad bugungi kunda yoshlarimizni rivojlanayotgan, kundan-kunga chiroy ochayotgan yangi O'zbekistonimizda bo'layotgan yangiliklar, o'zgarishlardan xabardor qilish, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mazmun-mohiyati, keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlarini keng jamoatchilikka yetkazish. Tadbir so'ngida kechada faol ishtirok qilgan o'quvchi yoshlar maktab rahbariyati tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Bunday kechalarning ko'proq tashkil qilinishi yoshlarimiz orasida ijtimoiy, ma'naviy muhitni sog'lomlantirishda, ularni ilm-fan cho'qqilarini egallashlarida ko'proq ma'naviy ozuqa beradi. Xorazm viloyati Urganch shahrida mental arifmetikasidan respublika ochiq olimpiadasi o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan Asl Smartim nodavlat umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari ham faol ishtirok etishdi. Barmoqlar harakati, tezkorlik va aniqlik, birozgina hayajon bilan hisob-kitobga kirishgan ushbu bolajonlarning maqsadi bitta. U ham bo'lsa faqat g'alaba qozonish. Xorazm viloyati Urganch shahrida o'tkazilgan mental arifmetikasidan respublika ochiq olimpiadasi bolalarning aniq bir metodika bilan shug'ullanishlari natijasida ularning xotirasi mustahkamlanib, diqqatining oshgani, ongdagi turli xil matematik hisob-kitoblarni ishlab chiqarish qobiliyatining tez sur'atlarda amalga oshirilishini ko'rishingiz mumkin. Biz to'rt yil tumandan kelganmiz. Hozir bu yerda mental arifmetika bo'yicha respublika olimpiadasi bo'lib turibdi. Shu men o'zim ham bir o'g'il bir qizim. Shu musobaqada qatnashishga kelganlar. 4 yil tumanida Asl Smartim xususiy maktabi joylashgan. Hozir faoliyati 1,5 yil 2 yil bo'lib turibdi. Birinchi sinfdan qabul qilib boshladilar. Bundan tashqari bu maktabda mental arifmetikasi, ingliz tili, matematika, rus tili, gimnastika shunga o'xshagan hamma to'garakda ish olib boryapti. Hozir yana Asl Smartim bolalardan natijalari yaxshi ko'rsatib boshladi. Hammaga omad tilayman. Ushbu olimpiadada Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan Asl Smartim nodavlat umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari ham faol qatnashib, faxrli o'rinlarni egallashdi. Men Asl Smartim o'quv markazida o'qiyman. Men u yerda 2 yildan beri shug'ullanib boraman. Bugun men Urganch shahrida grant birinchi o'rinni oldim. Meni qo'llab-quvvatlagan ustozlarimga katta rahmat. 3 yildan buyon Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan Asl Smartim nodavlat umumiy o'rta ta'lim maktabida bolajonlarga mental arifmetikasidan saboq berib kelayotgan Guliston Udayevaning harakatlari besamar ketmayotganligining uning o'quvchilari erishayotgan muvaffaqiyatlaridan ham ko'rishimiz mumkin. Xorazm viloyati Urganch shahrida mental arifmetikasidan respublika ochiq olimpiadasi bo'lib o'tdi. Bunda bizning To'rtko'l shahrida joylashgan Asl Smartim nodavlat umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilaridan 35 ta o'quvchi qatnashib, shundan 16 ta grant chempionlikni qo'lga kiritishdi. Bizning maktabimizni tashkil topganiga 3 yil bo'lgan bo'lsa, mana bir qancha respublika va xalqaro olimpiadalarda faxrli o'rinlarni olib kelgan juda ham kuchli zukko o'quvchilarimiz mavjud. Bugun ham yana bir karra olimpiadaga qatnashib, faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib,
maktabimiz şanını munosib himoya qildilar. Urgan shahrida o'tkazilgan mental arifmetika olimpiadasida 4 kollik bilim do'llar ham o'z iqtidorini namoyon etishdi. Xususan 16 nafar o'quvchi mazkur olimpiadada grant chempionligini qo'lga kiritdi. Biz ham g'oliblarni muvaffaqiyati bilan qutlab, kelgusi bellashuvlarda omadlar tilab qolamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumanida istiqomat qiluvchi Oynur Jumagaldiyeva yosh bo'lishiga qaramasdan sportning kurash turida katta muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda. Tengdoshlarga o'rnak bo'ladigan Oynur haqida qisqacha ushbu lavhamizda. Bo'sh vaqtlarini unumli va mazmunli o'tkazishga odatlangan Oynur Jumagaldiyeva yosh bo'lishiga qaramay ko'plab muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda. U yutuqlarining sababchisi bu avvalo ustozlari bergan bilim va o'zining tinimsiz o'z ustida ishlashi deb biladi. Hozirda lavhamiz qahramoni Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumanida joylashgan 38-sonli umumta'lim maktabida ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Aksariyat vaqtlarini maktab kutubxonasida kitob mutolaa qilishga bag'ishlovchi Oynur Jumagaldiyeva bolaligidan sportning kurash turiga qiziqadi va maktabda tashkil qilingan kurash to'garagida murabbiy Ilmurod Garjiyevdan kurash sirlarini o'rganib, ko'plab faxrli o'rinlarni egallab kelmoqda. Mazkur to'garakda 27 nafar o'quvchi qatnashib, shundan 7 nafari qiz bolalarni tashkil etadi. Yoshlarning qiziqishlaridan kelib chiqqan holda ularga sportning kurash turidan saboq berib kelayotgan Ilmurod Gardiyevning kelajakda shogirdlaridan umidi katta. Biz ham yurt bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishga shaylangan yoshlarga omadlar tilab qolamiz. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida joylashgan 12-sonli umumta'lim maktabida 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil etildi. O'lkamizga bahor fasli kirib kelishi bilan respublikamiz bo'ylab bahor bayramlaridan biri bo'lmoq 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni keng tarzda nishonlanadi. Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani 12-sonli umumta'lim maktabida ham katta tadbir tashkil etildi. Ushbu tadbir Umida Masharipova tomonidan tashkil qilingan bo'lib, unda 1-B sinf o'quvchilari faol ishtirok etdi. Jajji bolajonlar tomonidan taqdim etilgan raqslar yig'ilganlarga bahoriy kayfiyatni ulashdi desak yanglishmagan bo'lamiz. Tadbir davomida o'quvchilar o'zlarining yashirin iste'dodlarini sahnada namoyon etdilar. Ular tomonidan ibratli sahna ko'rinishlari mahorat bilan ijro etildi. Tadbir so'ngida bayram munosabati bilan jajji bolajonlar onajonlarga gullar taqdim etishdi. Aziz ustozlar, hammangizni kirib kelgan bahor bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ustozlar, sizdan xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan muborakbod etaman. Avvalambor shu bolajonlarni chiroyli, ajoyib tadbir bilan tabriklayman. Shundan so'ng tadbirda faol ishtirok etgan o'quvchilar muassasa direktori tomonidan faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. 4-ko'l tumani 4-ko'l pedagogika kollejida tahsil olayotgan talaba qizlarning mahoratlarini sinab ko'rish maqsadida 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga bag'ishlab ular o'rtasida balli qizlar ko'rik tanlovi o'tkazildi. Go'zallik, nazokat, yangilanish, hayot davomiyligiga bahor va ayol tushunchalarida uyg'unlashib ketadi. 8-mart xotin-qizlar bayrami go'zal va betakror yurtimizga bahor nafasi kirib kelganidan darak beradi. Bunday bayramlar ta'lim muassasalarida o'zgacha shukuhda nishonlanadi.
To'rtko'l tumani To'rtko'l pedagogika kollejida 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga bag'ishlab balli qizlar ko'rik-tanlovi o'tkazildi. O'quvchilar bugun kollejimizda 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayramini bag'ishlanib tadbir bo'layotir. Hammangizga uzoq umr, baxt saodat tilayman. O'quvchilarimizga muvaffaqiyatlarni tilaymiz. Mana prezidentimiz tashabbusi bilan ayollarımıza, yaş kızlarımıza yaxşı-yaxşı imkanatlar yaratıp verip durdu. Kollej talabaları özlerinin faal iştiraki bulan bayram tedbirini kotarınki keyfiyette otuşunu teminlediler. Onda talaba kızlar gruplarga bulanıp bir-birler bilen kızıqarlı işaretler asosu da birleşişti. Birleşifdeki asosu işaretlerden biri salat da yollaş bulup, onda kızlar bor pazandalik maharatını işke solup, hareket kılıştı. Hakemler hayata azoları esa iştirakçilerinin tayyorlagan sanat asarlarga baho berishdi. Birleşuv davomida iştirakçiler turli xil munchoq hamda plastilinlardan oyunchoqlar, esdalik sovg'alari, shuningdek, go'zal va latofatli qizlarimiz uchun mo'ljallangan taqinchoqlarni yasashdi. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi bellashuvlarning o'quvchi qizlar orasida tez-tez o'tkazilishi ularning hunar o'rganishiga bo'lgan qiziqishini oshirib, kelgusi hayotida o'zlarining munosib o'rinlarini topishda ko'maklashadi. Bellashuv so'ngida tadbirda faol ishtirok etgan barcha ishtirokchilarga faxriy yorliqlar topshirildi. Shu yilning fevral-mart oylarida Toshkentda o'tkazilgan qilichbozlik bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionatining Qoraqalpog'istonlik bir guruh g'olib va sovrindorlari Nukus temiryo'l vokzalida munosib kutib olindi. Qit'amizning eng kuchli yosh sportchilarini jamlagan musobaqada o'smirlar 12 ta medal jamg'arishga erishgan bo'lsa, yoshlar 15 ta medal bilan yakunladi. Mamlakatimizga shoda-shoda medallar olib bergan yosh umidli sportchilarni kutib olish marosimida Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi sportni rivojlantirish vazirligi rahbariyati, mehnatchi jamoalari, sportchilar, yoshlar hamda harbiy xizmatchilar ishtirok etdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar bunday yuksak natija mamlakatimizning jahon ham jamiyatidagi obro'yini yanada yuksaltirishga xizmat qilganligini e'tirof etdi. G'olib va sovrindor sportchilarga kelgusi musobaqalarda yuksak ishonch bildirilib, undan-da katta marralar zabt etilishini tilashdi. Sportchilar qatorida Tokio 2020 Olimpiada o'yinlari ishtirokchisi, mamlakatimiz faxriga aylangan hamda yaqindagina Mudofa vazirligi qo'shinlari safidan joy olgan Zaynab Daybekova mazkur chempionatda yurtimiz uchun 2 medalni qo'lga kiritdi. Shimoli-g'arbiy harbiy okrug sport vizvoti sportchisi. Bu safar kumush va bronza medalga sazovor bo'lganidan ko'ngli to'lmayotgan Zaynab kelgusi musobaqalarda albatta oltin medalni olib kelishga va'da berdi. Bu Osiyo chempionatiga juda qattiq tayyorgarlik ko'rgandik murabbiylarimiz bilan birgalikda. To'g'ri, oltin medal bo'lmadi, lekin menda bronza va kumush medallarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldim. Xudo xohlasa, keyingi musobaqada albatta vatanimni, xalqimni munosib himoya qilgan holda oltin medallarni olib kelishga harakat qilaman. Xalqimning, yurtimning, prezidentimning barcha-barchani ishonchini oqlashga bor kuchim bilan harakat qilaman. Musobaqaga tayyorgarlikni Toshkent viloyati Yangobod sport bazasida mashg'ulotlarni olib bordik. U yerda trenerlardan Jimurat Tayyorbek, Nazlimov, Vladimir Kamajiyev Martin, Yuldosh Yorqin aka, Sultanov Ruslan, Nazarimbetov Sardarlar, Sardar trenerlar bilan, murabbiylar bilan birgalikda mashg'ulot olib bordik. Mashg'ulotlarda asosiy e'tibor texnika va taktika tarafdan ishlashga qaratildi. Men uchun birinchi darajada ruhiy kuch beradigani onajonimning duosi va xalqimning prezidentimning ishonchi bo'lib hisoblanadi. Mana shundan kuch olib, mana shu medallarga ega bo'ldim. Aprel oyida jahon chempionati bo'lib o'tadi. Arab Amirligining Dubay shahrida
Hozirdan boshlab biz murabbiylarimiz bilan tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Albatta xudo xohlasa bu medallar bronza va kumush medallar bo'lsa, xudo xohlasa jahon chempionatida oltin medallarni qo'lga kiritib kelishga harakat qilaman. Yurtimning bayrog'ini yuksaklarga ko'taraman. Yaqindagina qurolli kuchlar safiga kirdim. Mudofa vazirligi Shimoliy G'arbiy harbiy okrugida xizmat olib bormoqdaman. Mana bu formani kiyganda menda 10 barobar mas'uliyat yuklandi. Xudo xohlasa buni ham oqlayman. 5 ta oltin, 3 ta kumush va 7 ta bronza medal jamg'argan yoshlarimiz umumjamoa hisobida Osiyo chempionati 2-chi raqam bilan yakunladi. Jamoaviy birinchilik Xitoy qilichbozlariga nasib etdi. Hamyurtlarimiz qo'lga kiritgan oltin medallar soni teng, faqat kumush medallar soni bo'yicha kichik ustunlik Sharqiy Osiyo jamoasini peshqadamga aylantirdi. Ta'kidlash joizki, o'smirlar va yoshlar jamoalari bunday ko'rsatkich bilan Osiyo chempionatlaridagi o'z tarixidagi eng yaxshi natijalarni qayd etdi. To'rtko'l tumani Paxtachi ovul fuqarolar yig'inda shu hududda yashovchi aholi uchun ayollar hamda erkaklar sartaroshxonasi tashkil qilindi. Mavzu haqida batafsil navbatdagi lavhamizda. Bugun aholi uchun yaratilayotgan imkoniyatlar nafaqat tuman markazida, balki chekka qishloqlarda ham o'z aksini topmoqda. To'rtko'l tumani Paxtachi ovul fuqarolar yig'inida barcha sharoitlarga ega bo'lgan erkaklar sartaroshxonasi va qizlar uchun go'zallik saloni ishga tushirildi. Mana bugun To'rtko'l tumani Paxtachi ovul fuqarolar yig'inida erkaklarimiz uchun sartaroshxona va go'zal ayollarimiz uchun go'zallik saloni ishga tushdi. Endi mana bu Paxtachi ovuldagi ayol qizlarimiz, go'zal singillarimiz ham xuddi shahardagidek salon xizmatlariga ega. Barcha xizmatlar, sharoitlar bor. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin. Endilikda ayollar va qizlar go'zallik salonida yaxshilikni ko'zlab aholining yaxshi kunida xizmatda bo'lish uchun va oz bo'lsa-da ularga ma'naviy yordam berishlari uchun mana shunday erkaklar sartaroshxonasi va ayollar go'zallik saloni ishga tushirildi. Ochilish marosimi tantanali tarzda o'tkazilib, unda shu yerda yashaydigan aholilar bilan birgalikda ovul fuqarolari yig'ini raisi, hudud hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va faollar qatnashdilar. Ixchamgina go'zallik salonida tashkil qilingan kelin liboslari saloni esa kelin qizlar uchun yana bir sharoit bo'ldi. Qishloqda ish boshlagan bu xizmat ko'rsatish o'rni bahorning ilk bayrami xotin-qizlarga ajoyib tuhfa bo'ldi. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan To'rtko'l tumanida joylashgan bolalar va o'smirlar sport maktabida maktablar aro o'qituvchi ayollar ishtirokida sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Sport sog'lik garovi. Shunday ekan, har bir kunni mashqlar bilan boshlash va kun ora sport bilan shug'ullanish sog'liqning eng katta garovidir. Ayni damda o'qituvchi ayollarni o'zgacha tarzda sport bilan shug'ullantirish, ozgina bo'lsa-da ularga ruhan tetiklik hadya etish maqsadida To'rtko'l tumani bolalar va o'smirlar sport maktabida maktablar aro 8-mart ayol-qizlar kuniga bag'ishlab 530 nafar o'qituvchi ayollar ishtirokida sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Bugungi o'yinimiz shunday ko'tarinki ruhda maktab jamoalari bilan birgalikda o'tdi. Bugungi o'yinda qaysidir maktab yutish yoki yutqazish emas. O'qituvchilar bugun ta'limdan yiroqda bo'lib, o'zlari ma'naviy hordiq olib, ruhan o'zlarini tetik sezib, ayollar bayramida bugun o'zlarining olgan taassurotlari eng yaxshi natija berdi. Bugun mana barcha ustozlarni birgalikda ko'rib, o'zimiz ham xursand bo'ldik. Mana shu o'yinni tashkil qilgan O'zbekiston kasaba uyushmasi rahbariga kattadan-katta rahmat aytamiz. Chunki bugun ayol o'qituvchilar uchun katta bayram bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayollar ishtirokidagi voleybol juda qizg'in tarzda o'tib, bayramga unutilmas onlar hadya etdi va o'yin davomida g'olib bo'lgan ayollarga O'zbekiston Respublikasi Fan va ta'lim kasaba uyushmasi To'rtko'l tumani bo'limi tomonidan ajoyib sovg'alar taqdim etildi. Ta'lim muassasalarida ishlab kelayotgan ayol xodimlar o'rtasida sportning voleybol turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Musobaqa juda ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. 1-o'rinni 46 sallim o'rta ta'lim maktabining ayollar jamoasi, 2-o'rinni 30 sallim o'rta ta'lim maktabining ayollar jamoasi, 3-o'rinni 10 sallim o'rta ta'lim maktabining ayollar jamoasi egallashdi. Sportning voleybol turi bilan shug'ullangan ayollar kun davomida yaxshi kayfiyatda va tetik tarzda yuradi. Chunki mashg'ulot davomida sarflangan harakat, to'plangan energiya va unutilib yuborilgan ortiqcha tashvishlar ularga qizg'in kunni hadya etadi. Beruniy tumani Tinchlik ovul fuqarolar yig'inda joylashgan 60-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida onalarga ta'zim mavzusida tadbir o'tkazildi.
Bahor o'zining bor go'zalligi bilan o'lkamizga kirib keldi. Qishning qahratonidan so'ng iliq quyosh taftini sezgan ko'ngillar quvonchga to'ladi. Mart oyining boshidan bayramlarning eng yaxshisi 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni mamlakatimizda keng nishonlanadi. Bayram sanasiga bag'ishlangan mahallalarda ayol-qizlarni e'zozlash haftaligi doirasida turli tadbirlar tashkil qilinib, keng jamoatchilik bilan o'tkazilmoqda. Bugun tumandagi Tinchlik ovul fuqarolar yig'inidagi 60-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'tkazilgan onalarga ta'zim mavzusidagi bayram tadbirida nuroniy onaxonlar, mahallaning faol ayol-qizlari va tuman hokimligining mutasaddi vakillari ishtirok etdi. Tadbirni Beruniy tumani hokimining maslahatchisi Sanamjon Yusupova hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining birinchi o'rinbosari Pardagul Razzoqova ochib berdi hamda bayram bilan barchani tabrikladi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilarining chiqishlari, ona haqida aytilgan monolog, madaniyat bo'limi xodimlarining kuy-qo'shiqlari bayram ishtirokchilarga zavq bag'ishladi. Mana bugun xotin-qizlarni e'zozlash haftaligi munosabati bilan Beruniy tumani Tinchlik ovul fuqarolar yig'ini hududida katta bayram tadbiri tashkil etildi. Bu bayram tadbirida shu Tinchlik ovul fuqarolar yig'ini hududidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari hamda maktab o'quvchilari hamda shu tumanimizdagi madaniyat bo'limi xodimlari ishtirokida bayramona chiqishlar namoyish etilmoqda. Tumandagi barcha mahallalarda xotin-qizlarni e'zozlash haftaligi doirasida tadbirlar davom etmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida obod qishloq va obod mahalla dasturi doirasida amalga oshirilgan ishlar haqida mazkur intervyuda. Muhtaram prezidentimizning obod qishloq, obod mahalla davlat dasturiga asosan tumanimizda 2 hudud Ko'kchovul fuqarolar yig'ini hamda Atobovul fuqarolar yig'ini belgilangan bo'lib, jami dasturga asosan 21 milliard 988 million so'm pul rejalashtirilgan. Rejalashtirilgan 21 milliard 988 million so'm 100% bajarilgan. Shundan respublika byudjetidan 6 milliard 287 million so'm, mahalliy byudjetdan 6 milliard 287 million so'm, boshqa manbalar hisobidan 9 milliard 45 million so'm, tarmoq korxonalari hisobidan 368 million so'm pullar ajratilgan. Shundan ajratilgan pullardan ijtimoiy soha obyektlariga 9 milliard 474 million so'm, ichki yo'llarni ta'minlashga 3 milliard 369 million so'm, gaz tarmoqini yaxshilashga 23 million so'm, elektr energiyasini yaxshilashga 1 milliard 362 million so'm, ichimlik suv tarmoqlarini yaxshilashga 3 milliard 766 million so'm, obodonlashtirish ishlariga 3 milliard 992 million so'mlar ajratilgan bo'lib, ajratilgan pullar 100% bajarilgan. Jumladan Atayurt ovul fuqarolar yig'inida 392 o'rinli umumta'lim maktabining 1 milliard 298 million so'mga rekonstruksiya qilingan, ofi binosi 200 million so'mga, qishloq kurashlik punkti 800 million so'mga, madaniyat markazlari 1 milliard 300 million so'mga, ichki yo'llar bo'yicha 1 kilometr asfalt ishlari hamda ichki yo'llarga shag'al yotqizishlari 2.9 kilometr 734 million so'mlik, gaz tarmoqini yaxshilashga 23 million so'm, elektr energiyasi bo'yicha jami 1 kilometr yangi havo liniyalari hamda 1 dona yangi transformator, 41 dona ustunlar almashtirilgan. Ichimlik suvi bo'yicha ham 951 million so'mlik 5 kilometr ichimlik suv quvurlari yangilanib, aholiga toza ichimlik suvi berilgan. Obodonlashtirish ishlariga 2 milliard 257 million so'm, yangi tungi yoritgichlarni o'rnatish 50 dona, piyodalar yo'lakchasi 4 kilometr, avtobekatlar qurish 1 dona, aholiga internet tarmoqlarini yaxshilash uchun aloqa va axborotlashtirish 5 kilometrga yangi internet tarmoqlariga ulangan. Jumladan Ko'kchovul fuqarolar yig'ini bo'yicha Ko'kchovul fuqarolar ijtimoiy soha obyektlariga 46-chi umumta'lim maktabni rekonstruksiyasiga 1 milliard 487 million so'm, MTM binosiga 2 milliard 187 million so'm, OFI binosini ta'mirlashga 200 million so'm, qishloq quvurashlik punktini ta'mirlashga 500 million so'm, madaniyat markazlariga 1 milliard so'm, ichki yo'llarga asfalt yotqizishga 2.3 kilometr asfalt yotqizib 955 million so'm rejadagi ishlar amalga oshirilgan. Ichki yo'llarni shag'allashtirish bo'yicha 4.2 kilometr yo'llari shag'allashtirilgan. Elektr energiyasi bo'yicha 3.2 kilometr liniyalari yangilanib, 1 dona yangi transformator, elektr ustunlari 64 dona yangilangan. Ichimlik suv tarmoqlarini yaxshilash bo'yicha ham 5.7 kilometr liniya hamda 1 ekos
1 milyon 800 milyon so'mlik ishlar amalga oshirilgan. Obodonlashtirish ishlariga tungi yoritgichlar 50 dona, piyodalar yo'lakchasi 4 kilometr hamda internet aloqa kabellarini yangidan tortib aholiga uzluksiz sifatli internet tarmoqlari bilan ta'minlab berildi. Hurmatli yurtdoshlar, 2022 yil ham Obod qishloq, obod mahalla davlat dasturiga 2 hudud hamda og'ir hududga ham 2 hudud takliflar berilgan bo'lib, bugungi kunda loyiha smeta hujjatlari tayyorlanmoqda. Bugun haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.